Mana aka, bu to'siqlar tashlab yuborsalar ham sinmaydi. 50 mingdan shpon taxtalar, 30 mingdan shpon taxtalar, 30 mingdan 3 metr 4 metrli taxtalar olib ketdi. Ikkita kattalar 35 mingdan, strapilar 75 mingdan, reykalar 3,5 mingdan metri. Yangi taxtalarimiz keldi mana. Shponka pol taxta so'raganlarga sifat o'ta zo'rdan. Puli ham yengil. Ko'rishinglar mumkin, sifati zo'r chiqadi. 100% sasna. Ko'rishinglar mumkin. Qancha kerak bo'lsa aloqaga chiqa olasizlar. Taxtalarimiz mana to'kildi akalar. Ko'raverasizlar mana. Narxi o'ta qulay narxlarda. Yengil yengil sotamiz akalar. Quruqligi quruq, 14 ga 2,5 lik pol taxta. Ko'rishlaring mumkin mana sifatlarini. Sasna hammasi. Yangi to'kildi, ko'rdilar mana. Kimga qancha kerak bo'lsa aloqaga chiqinglar. Yengil yengil narxlarda qilib beramiz. O'ta arzon narxlarda qilib beramiz. Bu narxlarni hech qayerda ko'rmagansizlar akalar. Assalomu alaykum akalar, yaxshimisizlar? Bugun biz do'konimizdagi eng arzon, sifat zo'r bo'lgan taxtalarda, pol taxta, strapilar, reykalarni bitta narxini ko'rsatamiz. Yangi-yangi yuklar, yangi-yangi taxtalar, strapilar kelgan. Bitta ko'rib akalar baho berasizlar. Yoqsa bitta like bosib qo'yasizlar. Kommentariyaga nima kerak bo'lsa, strapilarmi, reykami bitta yozsalaring, sizlarga alohida video tashlab beramiz. Bitta ko'ringlar, baho berasizlar. Hop, pol taxtamiz bor. 4 metrli shponga taxta. Sifat o'ta zo'r chiqadi. 11 ga 2lik, uzunligi 4 metrlik. Sifatiga javob beramiz. O'zdan bitta ko'rib baho berasiz. Narxi o'ta yengil narxlarda, osmondagi narxlar yo'q. Hammasi yerdagi realniy narxlar. Donasini 45 ming so'mdan qilib beramiz. 11 ga qalinligi 2lik, uzunligi 4 metrlik 100% sasna, sifati zo'r chiqadi akalar. Shponka taxtamizda sal enliroq razmerlari bor. 13 2lik 4 metrlik, sifat bu ham zo'r chiqadi. Sinag'i chirigi garba chiqmaydi. 100% sasna, quruqligiga quruq. Sifati zo'r, narxi yengil narxlar. Narxi 50 ming so'mdan akalar, ko'raverasizlar. To'rt metrli pol taxtamiz 10 ga 2lik, uzunligi 4 metr, eni 10, qalinligi 2 chiqadi. Sifati zo'r, 100% sasna. Ko'rishinglar mumkin. Eng arzon narxlarda, narxini 32 ming so'mdan qilib beramiz akalar. Bitta like bosib qo'yasizlar, taxta yoqsa. 4 metrlik 11 ga 2lik pol taxtamiz bor. Sifati o'ta zo'r chiqadi. Narx o'ta yengil narxlarda. Narxini 40 ming so'mdan qilib yubordik akalar, ko'raverasizlar. O'ta arzon narxlarda, 100% quruq bu. 4 metrlik pol taxtamizda sifati o'ta zo'ridan bor. Uzunligi 4 metr, eni 10,5 santimetr, qalinligi 2 chiqadi. Narxi 40 ming so'mdan. Sifati zo'r chiqadi. Tarsotkalargacha tekis, 100% quruq zavod taxtasi. 6 metrli strapilamiz bor. 15 ga 5 lik plyusovой razmer, uzunligi 6 metrlik, sifati zo'r chiqadi. Ko'raverasizlar akalar, narx o'ta qulay narxlarda. Ko'rishlar mumkin. Sinag'i, chirigi, garbili ishlatib bo'lmaydigan holatdagisi chiqmaydi ichida. Narxi 170 ming so'mdan akalar. Bitta ko'rib baho berasizlar. Sifati zo'r chiqadi. Reykamiz bor, shpirga qoqqani, uzunligi 6 metrlik, qalinligi 3,5, eni 5 chiqadi, sifati zo'r chiqadi. Bir pachkasi 54 metrdan, narxi 6,5 ming so'mdan. Buni sal arzonroq variantlari ham bor, 6 ming so'mliklari ham bor. Reykani arzonroq varianti bu. Uzunligi 6 metrlik, qalinligi 3,5, eni 4,7, 4,8 chiqadi. Metrini 6 ming so'mdan qilib berib beradi. Sifati zo'r chiqadi. 5 metr bo'lsa qilib beramiz. 1000 metrmi, 2000 metrmi qizig'i yo'q. Qancha bo'lsa qilib beramiz. Yangi kelgan taxtalarimiz bor, o'ta arzon narxlarda keldi. 12lik bor, 14,5lik bor, qalinligi 2,5lik, 4 metrli pol taxtalar. Quruqlarga quruq, eng arzon narxlarda bu. O'ta arzon kelgan, arzon bo'shatishga sotamiz akalar. Bitta ko'rib baho berasizlar. O'n to'rt yarimlik pol taxtamiz bor, uzunligi 4 metr, eni 14,5, qalinligi 2,5lik, quruqliklari quruq, tekizliklari tekis, 100% sasna. Narxi o'ta arzon narxlarda. Bu 55 ming, 60 ming oldingi narxlar yo'q. Dollar ko'tarilib ketdi, narxini oshirib qo'ymaymiz. Buni arzon kelgan, arzon sotamiz. Narxi 50 ming so'mdan, 14,5 ming, 2,5lik 4 metrli pol taxta. Quruqligi quruq, tekizliklar tekis, bitta ko'rib baho beraverasizlar. Buni sal ensizroq varianti bor. Eni 12 lik bor. 12 ga 2,5 lik, mana ko'rishinglar mumkin. Tekizliklar tekis. Garbili yo'q, sinig'i, chirigi yo'q. Sifati zo'r chiqadi. Bu ham o'ta arzon narxda, narxi 45 ming so'mdan. Narxi 45 ming, ikkilik poltaxtani narxida. Bular 2,5 lik, ikkilik poltaxtani narxida 45 ming so'mdan. 12 ga 2,5 lik, 4 metrlik. O'ta arzon narxlarda terak to'sinlarimiz bor. 5 metrlik terak to'sinlarda 150 ming, 160 mingdan sotilayotgan terak to'sinlarda 140 ming, 135 mingdan qo'yardi akalar. Nechta kerak bo'lsa aloqaga chiqinglar, qilib beramiz. Bundan ko'p 5 metrlik bag'da ham bor, bu tomonda ham bor, nari tomonda ham bor. Qancha bo'lsa qilib beraveramiz. 4,5 metrlik, 4 metrliklari ham bor. Uni bitta ko'rsatamiz akalar. 3 metrlik terak to'sinlarimiz bor, o'ta arzon narxlarda. Narxi 65 ko'raverasizlar. Haqiqiy mirza terak, bemalol tashlayverasizlar uyga, umuman sinmaydigan teraklardan. 4 metrlik strapilamiz bor. 12 ga 4 lik, qalinligi 4, eni 12 sm, uzunligi 4 metrlik. Sifati zo'r, razmerlar to'liq razmer. 3,5 lik chiqmaydi. 3,7 chiqmaydi, 4 chiqadi qalinligi, eni ham to'liq 12 chiqadi. Sifati zo'r chiqadi, akalar. Bemalol ko'rishlari mumkin mana. Putag'i ham mayda putag'i, ana qattiq sinib ketadigan holatda putag'i chiqmaydi. 4 metrlik bemalol estalang ham sinmaydi. Bemalol ko'raverasizlar. Nechta kerak bo'lsa qilib beramiz bundan. Bundan keyingi santimetrda ko'p bor. Qancha xohlasalar ham qilib beramiz. Akalar, mana 5 metrlik to'sinlarimiz bor, ko'rishlaring mumkin. O'zimizda mirza terak, kalifor, palifori boshqacha sort aralashmagan. Razmerlari zo'r. Mayda emas. Narxini o'ta yengil qo'yamiz akalar, yengil-yengil sotamiz. 140 mingdan akalar, mana nechta kerak bo'lsa bemalol aloqaga chiqasizlar. Nechta bo'lsa qilib beraveramiz akalar. Quruqdan so'raganlarga quruqdan ham bor. Aytaverasizlar. 4 metrlik strapilani o'ta sheplaridan ham bor akalar. Ko'rishlaring mumkin. Tekizliklari o'ta tekis. Sifati zo'r chiqadi. Katta-katta sinib ketadigan holatdagi putag'i yo'q. Mayda putaq. Razmerlari akalar to'liq razmer. 12 ga 4. Uzunligi ham 4 metrlik. Nechta kerak bo'lsa bemalol aloqaga chiqasizlar mana. Bundan ko'p bu tomonlarda bor. Narxini o'ta yengil qo'yamiz. 63 ming so'mdan akalar mana. 63 mingdan 4 metrlik 12 ga 4. 4,5 metrlik to'sinlarimiz bor mana akalar, ko'rishlaring mumkin. 4,5 metrlik to'sinda o'ta sheplaridan narxini o'ta yengil qo'yamiz akalar. Yo'q, qimmat narx u 150 ming, 160 ming narxlar yo'q akalar. 4,5 metrlik to'sinlar akalar 120 ming so'mdan akalar mana. Ko'rishlaring mumkin. 4,5 metrlik to'sin 120 ming so'mdan. 4 metrlik bor mana, 4 metrlik. Ko'rishlaring mumkin, katta razmer, mayda emas. 100 ming so'mdan akalar, 4 metrlik to'sinni baquvvat 100 ming so'mdan. 14 ga 4 lik 4 metrlik strapilalarimiz bor akalar mana. Ko'rishlaring mumkin. Tekizliklari o'ta tekis, tarsopkalargacha tekis akalar. Sinig'i yo'q akalar, chirigi yo'q. Narxi o'ta yengil, 75 ming so'mdan. Quruqligi quruq. Nechta kerak bo'lsa aytaverasizlar. 6 metrlik strapilamiz bor, 6 metrlik, 10 ga 3,5 lik, sifati zo'r. Ko'rishlaring mumkin mana. Narx 75 ming so'mdan akalar, 75 ming so'm. 14 ligi bor. Bular hammasi 100% sosna Sibir taxtasi. 14 lik ko'rishlaring mumkin mana. Narxi bu 110 ming so'mdan.